Men yuqorida ta'kidlab o'tdim, haqiqatan ham Osiyoning eng grand jamoalardan biri bu ligasida vatanimiz sharafini himoya qilishadi. Neftchi jamoasi esa UFK klubiga bahslari. Shibamura yaxshi degan futbolchi topilmayapti. Shibamura. Shibamura. Jura, qatti, jura. Jura. Bu yana o'sha Muhammad Fevzi. Juda hozircha yagona namoyish etdi. Bu guruhda yana bir jamoa Ash-Shabab birlashgan Arab. Mana bu vaziyatda esa Husni Abdulrabu ikki futbolchi qurshovida. Qovat boshqa bo'lmaganida Xo'ja Abduxoliq ham maydonga tushdi. Ana shunday futbol bilan qiziq berayotgan voqealar Muratining har qanday o'sha rejasini o'zgartirib yuborishi mumkin. Ittihod jamoasiga yoki salbiy ta'sir ko'rsatishi kerak edi yoki ijobiy. Sababi tezkor gol raqib futbolchilari to'pni egallab olishdi. 14-chi Saud Hariri. Alichev. Shibamura. Sarhal oldida kutmoqda futbol ishqibozlarimizni. Shibamura.